Nechi? 20. Assalomu alaykum aka, qandaysiz? Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimi? Yo'q, ba'zi o'tiravering. Aka, buni qancha deyapsiz? 26 ming deyapmiz. Juda qimmat, shef. Aka, YouTube'da ham ko'rgansan, Instagram, YouTube'da ham ko'rgansan, Instagramda ham ko'rgansan. Ha. Ofisi mana shu Minecraft. Kelishtirib bering, video qilib qo'yaylik aka. Sotilsin. 26 deganingiz bilan Equinox ham beryapti pulga. Endi Equinox bilan buni farqi bor-da. Yo'q, farqi bor endi. Jihat bo'yicha u endi 50 million qimmat mashina-ku bundan yurishi bozorga. Hozirgi narxi aka buniki 43 ming dollarda. Yo'q, to'g'ri gapingiz. Qanchaga berasiz oxir aka? Malibu Premier 25. Saldos 24 ga qo'yaylik, shef. Sotilsin. 24,5 ga bermadim. 25 ga qo'yaman aka. Barakasini bersin, 25 ga qo'yaylik shuni. 26 dan 25,5 qo'yaman. O'tadigan joyi. 500 ni o'ting. Qancha yurgan mashina aka? 73 ta yurgan. 24 25 ga Родной, hamma qo'yaman. joyi toza aka. 73 ming kilometr masofa bosib o'tgan Premier Malibu mashinasi video обзор qilib beramiz. 25 ming dollar taqalgan joy, undan tushmaydi egasi. To'g'ri, hozir Toshkentlarga 40 ming, 39 ming sotilyapti. Sababi talab kuchli bo'lgani uchun Malibuga. Operator, salonni oling. Aka, tonirovka ruxsati bor a? Tonirovkalar urilgan. Urilgan. Bagaj chotga turibdi. Aka, telefon nomeringiz nechi? 77lik. 77lik 488 488 0766. 0766 telefon raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Kredit qilib olmoqchi bo'lsangiz, boshiga 7000 dollar pulingiz bo'lsa, 5 yil muddatgacha avtokredit qilib beramiz. Naqdga olish niyatingiz bo'lsa, egasiga aloqaga chiqishingiz mumkin.